Yuzdan ham o'tdingmi? Yuzdan ham o'tdik. 20'dan 19. Молодец. Молодец. Nechadan oldi? Shu 18 urdik 20'dan. Bo'ston avto maktabiga rahmat. O'tdinglar. Молодец, birinchi o'tishda aynan. G'afur anchadan bo'ldi? 50 49 oldi. Ha, lechon. Yuzdan ham o'tdingmi? Yuzdan ham o'tdik. Молодец. Birinchi o'rin. Maktab nomer 1. Dorindomilar rahmat. Молодец. Nechadan? Assalomu alaykum. Nechasi? O'tdingmi? Xudoga shukr, o'tdik. 20'dan 19. Молодец. Молодец. Birinchi o'rin. Do'ranamlara, avtomaktabga, Bo'ston Avtomaktab. avtomaktabga. Номер 1. Hayajonmi, hayajon? Ava, hayajon qirrik. Hozir bir sovuq suvni urib, yezda ham bir girib chiqsa, xudo xohlasa. Sertifikatni olsak, olmasak. Rahmat hammaga. Ustozlarga, Do'ranama, rahmat jana hammaga. Sizlar ham rahmat. Shunchalik yugurib Молодец. yurdingiz. Bo'ston Ekspressga rahmat katta. Молодец, birinchi o'tishda aynan. Nechadan bo'ldi? Shu 18 urdik 20'dan. Bo'ston avto maktabiga rahmat. O'tdinglar. Hammaga omad, kelaverasizlar. Xudo xohlasa shu yerda ta'lim bir где-то 15 kun o'qidik. Xudoga shukr ana. Birinchi o'rin. Результат. Birinchi o'rin. Молодец. Rahmat. G'afur anchadan bo'ldi? 50 49 oldi. Ha, lechon. Savol. Sen malamiz oldi, qanay Avvalo Xudo o'qiganimiz juda zo'r bo'ldi. Shu bilmaganlarni ko'psini bildik. Ko'rmaganlarni ko'rdik tajribada. O'qish qiyin bo'lsa ham ekzamenda ansat bo'ldi. O'qish qiyin bo'ldi. Ekzamen juda ansat bo'lganda. 62 yosh.